Do'stim, yuring, bozor aylanib chiqamiz. Narxlar zo'r. Bodringlar 18 ming. Pomidorlar 10 ming so'm. Mana bular 7 ming. Болгарский lar 8 ming so'm bo'lyapti. Baqlajonlar 5 ming so'm. Местный чеснок 30 ming so'm. 10 ming so'm bir donasi uchun. Oq piyoz yaxshisi 7 ming so'm. Qizil piyozi ham yaxshisi 7 ming. Sholg'om 5 ming so'm. Bu ham 5 ming. Rizamat 30 ming. Mana bulari ham 30 ming so'm. Husayni ham 30 ming. Mana shu uzumlar 10 ming so'm. Bexili 15 ming so'm, 20 ming. Дюшес noki 25 ming so'm. Mana bunisi 20 ming so'm. Limonlar 20 ming so'm kilosi. Mandarinlar 40 ming so'm. Турецкий mandarin 45 ming so'm. 5 mingga 6 ming. Sabzilar 5 ming so'm. Mana bunisi ham 5 ming so'm. Yong'oq 20 ming ekan. Joninglar sog' bo'lsin, xayr.